Keyingi 5 yilda sud huquq sohasini isloq qilish, sudyalarning chinakam mustaqilligini ta'minlash, jismoniy va yuridik shaxslarning huquq va manfaatlarini himoya qilish borasida bir necha qonun va farmonlar qabul qilindi. Ularda sud tizimini takomillashtirish, mazkur faoliyatda qonuniylikni ta'minlash, adil sudlovni amalga oshirish masalalari o'z ifodasini topgan bo'lib, sohada izchil islohotlar olib borilyapti. Mamlakatimiz rahbari sud huquq tizimidagi islohotlarni jadallashtirish, sohadagi muammo va istiqboldagi vazifalar xususida gapirganda, avvalo inson qadri masalasi ustuvor ahamiyatga ega ekanligini doim ta'kidladilar. Fuqarolik ishlari bo'yicha Chust tumanlari rasudi mutasaddilari bugun ana shu haqiqatni amalda namoyon etib kelmoqdalar. Joriy yilning shu davriga qadar hal qiluvchi qarorlari bilan ko'rilgan ishlar soni 10203 tani tashkil etadi. 9742 ta holatda da'vogarlar qanoatlantirilgan. Yil davomida ko'plab ishlar sayyor qabul shaklida ko'rib chiqilib, ular orqali aholining huquqiy ongi va madaniyatini oshirishga e'tibor qaratilyapti. Bugungi kunda boshqa sohalar kabi sud huquq sohasida ham bir qancha islohotlar amalga oshirilyapti. Jumladan fuqarolik ishlari bo'yicha Chust tumanlararo sudining sudyalari tomonidan ham fuqarolarga o'z huquqiy maslahatlarimizni berib kelyapmiz. Xotin-qizlarga huquqiy yordam ko'rsatish borasida o'tkazilayotgan sayyor qabullarimiz o'z samarasini berib kelmoqda. Jumladan POP, Chust, To'raqo'rg'on tumanlarida o'tkazilgan ayollarning sayyor qabulida 300 dan ortiq ayollar qabul qilindi. Ularga aliment masalasida, uy-joy masalasida, kreditlar masalasida o'zimizni huquqiy tushuntirishlarimizni berdik. Mamlakatimizda huquqiy demokratik davlat va kuchli fuqarolik jamiyati barpo etish yo'lidagi ezgu ishlarda qonuniylikni ta'minlash muhim vazifalardan biri. Davlatimiz taraqqiyotini yangi bosqichga ko'tarishga qaratilgan keng ko'lamli islohotlar jarayonida davlat hokimiyatining mustaqil tarmog'i bo'lgan sud hokimiyatining alohida o'rni bor. Shu bois ham bugun sudyalar jazolovchi organ emas, inson huquq va manfaatlarini ta'minlovchi institutga aylandi. Fuqarolik ishlari bo'yicha Chust tumanlararo sudi sudyalari tomonidan ko'rilayotgan har bir ishda avvalo inson taqdiri turgani va uning huquqiy manfaatlari birinchi galdagi vazifa ekanligi amalda isbot etilmoqda. Fuqarolik ishlari bo'yicha Chust tumanlararo sudida Fuqarolik protsessual kodeksining 295 moddasi tartibida hujjatlarni tegishlilik faktini belgilash bilan bog'liq ishlar ham ko'rib chiqilmoqda. Aynan mazkur ishlarni ko'rish zaruriyati fuqarolarning hujjatlarida turli ismi, familiyasi, otasining ismida turli xil tafovutlar borligi sababli vujudga kelmoqda. Ushbu holat yuzasidan fuqarolar tegishli idoralarda hujjatlarni rasmiylashtirishda muammolarga duch kelayotganligi sababli fuqarolik sudlariga yuridik faktni belgilash to'g'risidagi arizalar bilan murojaat qilinyapti. Sud tomonidan ushbu arizalar belgilangan tartibda ko'rib chiqilib, ularning muammosi hal qilinib, tegishli hal qiluv qarorlari qabul qilinyapti. Bugungi kunda yurtimizda sud huquq islohotlari natijasida, undan tashqari amaliy barcha sohalarda amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida inson qadri birinchi o'ringa qo'yilyapti. Aynan bizning fuqarolik sudimizda ham mazkur tamoyilga asoslangan holda fuqarolarni sarson-sargardonchiligini oldini olish maqsadida arizalar qonunda belgilangan muddatda tegishli tartibda ko'rib chiqilyapti. Yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasining ikkinchi yo'nalishi adolat va qonun ustuvorligi, inson qadr-qimmatini ta'minlashdir, adil sudlov tizimining chinakam mustaqilligi va ochiqligini ta'minlash, huquq targ'ibot organlari faoliyatini kuchaytirish ayni boradagi dolzarb vazifalardan biri bo'lib, sud jarayonlarida inson taqdiri masalasi alohida ahamiyatga ega. Ayni jarayonlarda sudlarning xolis, shaffof ish olib borishi qonun ustuvorligida muhim ahamiyatga ega. Buni sudga murojaat qilgan fuqarolarning so'zlaridan ham anglab olish qiyin emas. 29 avgustdan pensiya yoshiga yetib, dokument topshirishim kerak edi. Hujjatlarimda o'sha Abdullayeva Xolira chiqish turniga orada bitta dokumentimda Abdullayeva Hamroxon bo'lib qo'ydi. Hujjatlarimni to'g'rilash uchun fuqarolik sudiga ariza tashladim. Bugun mana bir hafta bo'ldi ishlarim bitdi. Abdullayeva Xolirxon qilib tasdiqlab berishdi. Chust tumani Olmos fuqarolar yig'ini Ziyolilar ko'chasida yashayman. U yerda mana hovli joyim bor. To 80-yil yildan beri shu yerda yashab turardik. Hozir yangi qonun bo'yicha kadastr hujjatlarini qilib, uyini o'z nomimga rasmiylashtirish uchun mana shu fuqarolik sudiga ariza bilan murojaat qildim. Hujjatim to'g'rilandi. Uyimni o'z nomimga rasmiylashtirish huquqi berildi. Xalq uchun yengilliklar yaratildi. Mana sud xodimlarida ham o'zgarishlar bor. Ilgari singari sostavnachilik yo'q. Mana
Bir marta ariza bilan chiqdik, mana bugun masalamiz hal bo'ldi. Oilaviy ajrim va farzandlari uchun aliment undirish masalasi jamiyatning og'riq nuqtalaridan, lekin bu hayot kimdir ayni shu masala bilan sudga murojaat qilishga majbur. Bu jihatlarda ham sudyalar, ham qonuniy, ham fuqaro uchun iqtisodiy tomonlarni tushuntirgan holda da'vo arizalarining ijobiy yechimlariga erishishmoqda. Fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarda aksariyat hollarda o'sha fuqarolik huquqiy munosabatlardan kelib chiqadigan nizolar ko'rib chiqiladi. Aynan shularni jumlasidan oladigan bo'lsak, voyaga yetmagan bolalar ta'minoti uchun aliment undirish haqidagi ishlar ko'rib chiqyapmiz. Bu toifada ishlarni ko'rish jarayonida ham shu ayollarimiz farzandini ta'minoti uchun alimentga murojaat qilgan paytda ko'pchilik hollarda oilalarni yarashtirish imkoniyati tug'ilyapti. Oilaviy ajrimlar soni kamayib, ularni yarashtirishga erishyapmiz. Fuqarolik ishlari bo'yicha Chust tumanlari sudiga To'raqo'rg'on, Pop hamda Chust tumanlari qaraydi. Shu bo'yicha ayollardan kelib tushadigan aliment undirish haqidagi ishlar ham ishimizda asosiy foizini tashkil qiladi. Bunda o'sha ishlar ko'riladigan jarayonda oilalarni tiklash maqsadiga ham erishyapmiz. Bugun mamlakatimizda huquqiy demokratik davlat va kuchli fuqarolik jamiyatini barpo etish, bu boradagi sa'y harakatlarda qonun ustuvorligini ta'minlash yangi bosqichga ko'tarildi. Chunki bu yerda inson taqdiri, uning ijtimoiy iqtisodiy manfaatlari yotibdi. Respublikamizda tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlashga qulay shart-sharoitlar yaratib berilgan. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, moliya va bank muassasalari tadbirkorlarimizga shart-sharoit yaratishni ta'minlash borasida imtiyozli kreditlar ajratib berilishi juda keng qo'llanilyapti. Shu bilan bir qatorda tadbirkorlarimiz bundan samarali foydalanishyapti, yangi ish o'rinlarini yaratib, yangi bosqichlariga ko'tarilishyapti. Lekin shu borada sud organlariga, aynan fuqarolik sudlariga kelib tushayotgan nizoli masalalar bo'yicha kredit qarzdorliklarini qaytara olmasligi sababli bank muassasalari tomonidan ko'pgina da'vo arizalari kiritilyapti. Masalan, bugungi kunda ko'rilgan ishlarimiz qatorida chet el yuridik shaxslariga bank tashkilotlari nomidan kredit ajratilib, chet elda joylashgan yuridik shaxslar, ya'ni ta'minotchi tashkilotlardan xarid qilingan asbob-uskunalar, liniyalar yetib kelmasligi sababli bu yerda joylashgan faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkorlarimiz chet elda joylashgan ta'minotchi tashkilotlarimizni bog'lanish va ularga nisbatan qanaqadir huquqiy chora qo'llash katta qiyinchiliklarga uchrashmoqda. Toshkentda TAK sudi bor. U xalqaro arbitraj sudi hisoblanadi. Bular yordam berishadi bunday vaziyatlarda. Bu sudga tadbirkorlarimiz murojaat qilish tartibini o'zlashtirishlari kerak bo'ladi. Bundan tashqari adliya va prokuratura organlariga murojaat qilishsa ham ularga yordam ko'rsatilar edi. Tadbirkorlarimiz bankdan kreditni chet elga chiqarishdan oldin bank konsalting xizmatidan samarali foydalanib, bundan o'zlariga kerakli xulosani chiqarib olishlari kerak. Chust tumanlararo iqtisodiy sudida joriy yilning hozirgi davriga qadar 3336 da'vo arizalari ko'rib chiqilgan. 3175 ta holatda ular qanoatlantirilgan. Do'zana xulis ta'mir korxonasi rahbariman, tadbirkorman. 1 yildan beri biz xalq ta'limdan pulimiz olmayotdik. Ishlabi qurilish montaj ishlarini qilib berganmiz. Undirish arafasi keldi, biz xursandmiz, minnatdormiz. 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi fuqarolarning odil sudlovga erishish darajasini oshirish va sud huquq sohasidagi islohotlarning asosiy yo'nalishlari belgilab berildi. Bu boradagi o'zgarish va yangilanishlarning bosh maqsadi inson omiliga qaratilgan. Sudyaning ongida adolat, tilida haqiqat, dilida poklik hukmron bo'lishi kerak degan ezgu g'oya bugun sud tizimida faoliyat olib borayotgan mutaxassislarning shioriga aylandi. Viloyat ma'muriy sudi faoliyatida ayni fikrning isboti mujassam. Ma'muriy sudlar tomonidan bir qator ishlar amalga oshirildi 2022 yil 9 oy davomida. Asosan ma'muriy sudlarning vazifalari shu ma'muriy organlar bilan munosabatlarda qonun ustuvorligini, fuqarolar, shuningdek korxona, muassasa, tashkilotlarning huquqlari, qonuniy manfaatlarini ta'minlash. Bundan tashqari o'sha ma'muriy va boshqa ommaviy huquqiy munosabatlar sohasida fuqarolar, yuridik shaxslarning buzilgan yoki nizolashilayotgan huquq erkinliklarini qonuniy manfaatlarini himoya qilishdan iborat. Shu O'zbekiston Respublikasida aholini, ayniqsa shu nogironligi bo'lgan shaxslarning ijtimoiy himoyasini yanada kuchaytirish, ularning huquq erkinliklarini ta'minlashga, shuningdek, ijtimoiy adolat tamoyillaridan kelib chiqqan holda ularni moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlash, turmush darajasini oshirishga qaratilgan izchil islohotlar amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga inson qadri uchun tamoyil asosida nogironligi bo'lgan shaxslarning farovonligini yanada oshirish, shuningdek, ijtimoiy himoya qilish dasturi samaradorligini
qayta ko'rib chiqish zarurati yuzaga kelganligi sababli O'zbekiston Respublikasini 2022 yil 26 oktyabr kuni fuqarolarni davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonuniga bir qator o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Endi bu qonunning asosiy vazifasi fuqarolarni pensiya ta'minoti sohasidagi qonunchilikni amaliyotda qo'llashda yuzaga kelayotgan turli xil muammolarni yechish, shu pensiya tayinlashda yuzaga kelayotgan korrupsion holatlarni oldini olishda xizmat qiladi. Fuqarolarning adil sudlovga erishish darajasini oshirish va sud huquq sohasidagi islohotlarning ustuvor yo'nalishi belgilab berilgani, sudyalar oliy kengashi tashkil etilgani sohadagi muammolarni samarali hal etishda muhim omil bo'lyapti.